Hello YouTube do'stlar, sizlar bilan Mora Minecraft. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Obunachi, hozir man qarindoshlarnikida bugun qarindoshlarnikida yuribman. Ba'zi bitta nimalar bor. Ayvacha kamera yoqib olay. Obunachi, yaxshimisiz? Hello YouTube do'stlar, obunachi, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Sizlar bilan Mora Minecraft. Bugun, obunachi, yana bir marta birinchi videom bor, hozir ko'rsatib o'taman. Obunachi, ishqa bitta videomda bilsangiz, obunachi, qisman ukam bo'lardi, bilsangiz, obunachi. O'sha mana shu videoda ishlaganlar, mana shu uy, mana shu ukam hozir videoga, obunachi, qo'shiladi. Obunachi, hozir ulanyapmiz, ulanyapmiz. Video qo'shib yuboraman, bo'lmasam o'zim video olib boraman. Obunachi, keyin post qoldirdim, javob bilan kutib o'taman. Obunachi, keyin biz 160 obunachi, mana Arisami degani kirdik, obunachilar, ko'rdilar yana. Mana ukam, obunachi, ukam, salomlashib qo'y. Salomlash. Uka, salomlashib qo'y. Salomlash. Ko'rmayapsan mana. O'ta. Hello. Stop. Mana salomlashib qo'y, mana kamerani burdim, salomlashib qo'y. Salom bola, hello, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Nima uchun negerman deb qo'ydi. Obunachi, ukam tanidinglar a? Obunachi, ukam tanigan bo'lsang kerak, o'sha neger ukam. Aytaman, buni katta urushim merlarga, quduqdagi narvonlardan olib ketgan ukam bo'ladi. Uka, salomlashib bo'ldi uka. Ey, ne urasan? Menda ham zo'r zo'r narsa bor, bilaninglar. Yo'q, tashlayman bo'lmasa, hech shunaqami hali? Ukam, endi o'zingdan ko'r. Ukam, endi o'zingdan ko'r, qasam. Mana ukam yoramiz. Ey, manga qotyapti. Ikki hali kulorma. Nega qotyapti? Yo'qmi, yo'q, budachilar. Ukam yaramas. Yetib olsam. Bo'ldimi? Qancha jon chekib yubordim, qara. Ukam hozir bitta joyda o'tiribmiz, obunachi. Uka, man kecha, obunachi, hozir man ana post qoldirdim. Ukaga bitta qanaqa, masalan, qanaqa video bo'lsa, masalan, anavi mod обзор video oldim. Shuni ikkinchi qismini bosh har xil nimadirlarni post qoldirdim, chiqib. Shu bosimga javob berasiz degan umiddaman. Obunachilar. Va. Короче, obunachilar. Obunachi, hozir mana necha bo'ldi? Bir o'tashni qilib oldim. Ukam bilan, obunachi, endi mazza qilib ukam qiynaymiz, obunachilar. Necha o'sha videoda, obunachi, ukam asalni yetib ketadi, bilsangiz a. Ha, apam, mana Hozir uka yo'q. Hozir anaqa, obunachi, o'sha videoni ko'rsataman sizlarga. Mana buncha yaxshimisiz, tushunmisizlar, yana bir bor. Mana buncha, mana videoyim, ko'ryapsizlar a. Hozir. Mana hozir ko'rsataman. Obunachilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Sizlar bilan Mazmun Minecraft kamera yo'q olib, obunachilar, to'xtab turinglar. Hello barcha barchaga, hello YouTube ahli, sizlar bilan Mazmun Minecraft bola, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Nima edi? Uzr, aka. Mana shu videodagi ukam bo'ladi. Mana menga ukam o'ynadik videosi. 8 oy oldingi video ekan. Ha, ko'rsataman. 8 oy oldingi video ekan. Ishqilib. O'zi videoga ketdi bir bor. Bo'lmasa, bundacha ukam kulanamiz bu safar. Mana Aysam, Aris, Trisam chiqdi. Tomoncha, mana ukamni ochdik. Uka, qaytasan? Hello do'stlar. Yo, urushma hali. Ye, hali yema, akma turganim yo'q edi. Nima urtashaysan endi? Ha, bo'ldi. Mana bitta urib olay endi. Ikki marta to'g'ri otadi, necha marta tashlading. Mani jonim endi ko'p. Urush yo'q. O'zi o'zing urding. Ey, baqaga tushyapman. Yo'q. Ko'rolmadim. Bunnicha. Bu yaramas bilan man pachkalashib o'tirgim kelmayapti. Tinchgina o'zimizni выживания mizni boshlab qo'ya qolamiz. Ha, biz omon qolishimiz kerak, to'g'rimi? Kerak. To'xtab turing, o'sha yerda man o'lib olay, boshidan jo'natmayman. Yo'q, o'lsam man chiqib ketmaymanmi? Sen o'lishing mumkin emas, sen ovqat yeb ol. Ovqatim yo'q. Ha, to'g'ri, atrofda o'zi ovqat yotibdi. Ovqat olsam mana senga beraman ovqat. Bo'ldi, o'lib bo'ldim. Iya. Ha. O'lma faqat. O'lib bo'ldim. Endi keyin. Endi keyin. E, sen o'lsang man qoldim, man o'ldim. Ey, yo'q, chiqib ketdim. Bu men o'lsam tirik qolarsan. Endi urush yo'q. Bo'lmasam yana. Endi mani jonim ketdi. Bilmayman, mani ham jonim ketdi. Ha, urding mani, ha, to'g'risini ayt. To'g'risi urmadi. Man manaqda yaraldim. Bunaqa. Minecraft ovozini pasaytirib qo'yay. Neki ochiq soatlar asabni buzmasin. Ikkovimiz birga o'ynaymiz. E? Iye. Nimani urding? Yaramas. Jazomi bu? Nima urding? Yaramas. Nima uryapsan? Yana o'ldirishamiz. Yo'q. Urushma. Bo'ldi. Urush, ha? Yo'q. Hozir urding urding-ku. Urmadim men. Siz birinchi urdingiz. He, obunachida. Iye. Yursagim qani? Iye, yaramas. Manda nima yo'q. San aytmayman, birga qo'yib ketibman yerga. Ana ovqat yuribdi-yu, qaramaysanmi? Men hammadan qochib yuribman. Nega? Bilmayman. O'zimcha daraxtni tepasiga maymunlar. Xuddi Tarzanga o'xshabmi? Ha? Maymun. Tarzan. Necha, короче, E, qayerga ketdingiz? 100 kunlik survival videosini chiqaraymi? Shuni yozib qo'ying kommentariyga. Ko'pincha ko'proq ukam bilan shunaqa video, seriyalar bilan video yozishimni xohlasangiz, Men hozir yana laykni dirsat tashlanglar. Ko'pincha shuni aytamanki, dadam ja ketdim, men qishloq topaman. anaqa hadeb ololmayman, chunki uni bir-birimizga vaqtimiz bo'lmaydi, bir-birimizga ko'rishimiz kam bo'ladi. Har xilda ko'rishib qolmasak. Har xilda emas, har xilda Hey, yuring orqamdan. mehmondorchiga kelganda ko'rishimiz mumkin. Menimcha shu tarafda qishloq bor. Lekin hozir man ukamni vaqti bo'lmayotgani uchun jiyanim bilan video olyapman. Shu yerda qishloq bor, qayerdasiz? Bo'ldi, to'g'ri yurib kelavering. Ko'rdim man. Men o'ldim. O'shan o'zim nima tirik qoldim. Mana, bunaqani 3 ta nima qoldi. Man qayerga suvga tushib ketdim. To'xta, san o'zim ovqat beraman. To'g'ri yurib kelavering. Ovqatim yo'q ekan, sen o'zimni ham. Ovqat topdim. Menda ham 3 ta top chiqibdi. 3 ta bo'lib qoldi menda ham. Agar ulgursam ovqat topdim, qarang. Ulgursam topdim. Qishloq qani? Qishloq endi topayapman. Ha, topding deb o'ylabman. Ikkitasi yo'qolib qoldi. Bu ba- Necha- Qanday keldi? Lekin bunacha ham. Qachon keldi? Lekin bunacha agar noda ukam vaqt, mani bir-birimiz vaqtimiz bo'lmasligi mumkin. Lekin agar layklarni dirshib tashlasangiz, ukamni vaqtiga qarab ko'ndirib video olishga harakat qilaman va video olamiz. O'sha uchun bunacha, nafaqat bu videoni, umuman hamma videolarimga obuna borib, keyin layklarni ham dirslab tashlanglar. Sizlardan iltimosim. Layklarni shunday qilib tashlanglarki, hayron qolib ketay. Endi mayli, men cho'chqani go'shtini Yaramas, cho'chqa go'shti harom-u. Narsa. Mazadimi? Necha ukam bu qilig'i uchun uzr so'rayman. Bu gap sal nimaroq deng. Gapirgan tili ojiz hattoki. Qayerdan yuraman? Ay, ovqatim ham, senda ovqating bormi? Vah, Kim vaqtida qo'shib? Endi sen bilan yurdim, undan ko'ra tinchgina o'zim выживание qilaman. Nima? Hech nima. O, tosh kerak menga endi. Necha bitta unda. Sizlar qayerga ketyapsiz? Hozir men ochligimni o'laman. Menda ham bir dona qoldi ovqatim. Anaqa qornim ochishi. Voh, tosh topdim. Men kurvel topdim. Kurvel? Ha, hazil. Man narsam ishlatyapsanmi? Yo'q. Ha, ishlatyapsan, man narsam nimalarni yasab yuboryapsan? Men nima qilaman? Ochligimni o'laman. San o'lsang, man ham o'laman. Nima bo'ladi? Hamma narsa. Nima qilsang ham o'lma. Ovqat, Sen o'lish haqqing yo'q. ovqatni kim topib beradi? Degan- Man topaman hozir. Shu, hozir topaman. Qanday top? O'zim o'lsam, san o'lmasang bo'ldi. San o'zing ikkimiz ikkalamiz o'lib ketamiz. Ovqat topdingmi? Hı. Men esa yo'q, hozir men ham o'laman. Ovqat ber, ovqat topgan bo'lsang menga ham ber. O'zi man zo'rg'a topdim mana bitta. Endi man cho'chqani go'shtini yeyveraman. Cho'chqa go'shti menga kerak emas, menga berma. Lekin ochligi. Voy, qornim och. Och, o'ldi, bo'ldi, sekin-sekin jon ketyapti. Man zo'rg'a bo'lsa ham topdim cho'chqa. Cho'chqani boshim kiradi. Cho'chqani go'shti. Yugurolmayapman, dakshi bo'lmasam-ku. Man yugurilyapman zo'rg'a. O'zim yo'qqa topdim, lekin ovqatga yetib boraman hali gumon. Mana qara. Qayerdasiz? Qanisiz? Qayerga ketdingiz? Yo'q, ovqatga ulgurmasam kerak yoki ulguraman. Qayerga ketdingiz? Bilmayman qayerga ketdim. Yo'lda qornim jinni bo'lsa ham nima bo'ldi? Man yugurolmayapman endi. Yo'q, man yo'q, shu sigirlarni qochish ham yo'q menga. A Menga. bo'ldi, sigir topdim man. Topdim, menga ham berarsan. Baka yonimga kelasizmi? Topolmayapman ha. To'g'ri kovlagan joyingizdan to'g'ri yuring. O'sha yerda Hozir. uchta sigir turibdi. Suvdan o'tib to'g'ri yuravering. O'sha yerda bor. Bugun bo'lsa ham ovqat topyapman-ku. Men hozir aniq sifatda ovqatim to'la. Oh, senga maza ekan. Yo'qdan ko'ra yuguralyapman. Endi men suvga tushdim, och ovqat. Sen tushdingmi? Yo'q. Kechasi ham tushyapti, ikkovimiz bir-birimizni yo'qotib qo'ydi, ham kravatimiz ham yo'q. Mazza qilarkanmiz zombilar bilan. Salom alaykum qilib. Man lekin Men kravat uchun narsa topdim. Ya'ni qo'y. Bitta bor. Menda ovqat topdim xolos. Men esa uxlash uchun kravat. Menda ikki dona bor xolos, yoshda eski esligini hisobga olganda rangini har xil rangdan ham qilsa bo'ladi-yu. Aytdim-ku sizga. Ovqatim ikkita qoldi mani. Mani jinni bizni ovqatim yo'q, lekin uxlash uchun uxlashim mumkin. Lekin men endi qiynal ekan bo'ldim. Sen uxlamasang men zombilar bilan salom alaykum chiqamanmi? Yo'q, men yo'q. Tushib ketdim. Bitta bo'lishi kerak ekan bitta. Men cho'ldaman. Cho'l? Ha, anaqa samanna topdim. Men buni o'zim o'ldirib Qishloq chiqib qolardi. Sen nima sandim, sen nima qilaman? Ha? Ertaga kirib ketaman shekilli. O'laman. Ha, bu eski esagini hisobga olganda bu lotus menimcha. Negadir kravat uchun nimadir kamda. Mana cho'lga keldim. Yaxshi. Qarang, bunaqa joydan o'tmadingizmi? O'tdim. Qayerdan yurdingiz keyin? Men по-любому cho'lga qarab ketdim. Hı? O'ngga yur. Unga? Hı? O'ngni bilsam, nima ma'namda aytib o'ng deydi. Siz ko'rasanmi uni joylari shunga qarab yurdim men. A, bo'ldi. Bo'ldi, ochligimni o'ldim. Sen o'lsang men ham o'lamanmi? Unacha ukam o'libdi, shuning uchun unacha nima qilishni bilmayman. Balki hamma Hozir uxlab olaylik. Birma-bir urushaman. Urushmay tur, o'lmay tur. Qasamlashib olaylik. Ha? O'ldim. Sizlar bilan qisqacha Minecraft bo'ldi buncha. Keyingi videogacha va keyingi qismlargacha ko'rishguncha deb qolaman. Xayr.